Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Kanalimiz kuzatuvchilari, bugun sizlarga ajoyib Bodomzor terrasadan 3 xonali kvartirani ko'rsatamiz. Mana shu 2-chi qavatda turgan balkonimiz, shu yerda 3 xonali uyimiz sotuvda. Albatta videoni ko'ring. Zudlikda to'g'ridan-to'g'ri uy egalariga sotib olishimiz mumkin. Bu yerda bolalar maydonchasi, sharshara, yashil hudud va sportzal xonamiz bor. Mana do'stlar, biz 2-chi qavatga ko'tarildik. Bodomzor terrasada 6-chi xonadon. Kirish eshigimizda temir mustahkam eshik qo'yilgan. Demak, xonadan kirib boramiz. Bismillahir rahmanir rahim. Uzun koridor. Uyimiz 3 xonadan iborat. 61 kvadrat metr tashkil etadi. Patologlarimiz 3 metrdan balandroq. Demak, kirganimiz domofon, telefonni ko'rishimiz mumkin. Uzun koridordan kirganimiz chap qo'limizda zal bo'ladi. To'g'ri sanajam va 2 domlanon yotoqxona. O'ng qo'ldan boshlaymiz. Birinchi xonamiz bu spalniya, yotoqxonamiz. Uyimiz barcha mebel texnikasi qoladi, faqatgina zalda katta stol bilan televizor olib ketildi. Qolgan narsa hammasi qoladi. Mana ko'rishimiz mumkin, uy juda ham chiroyli. Har bir xonada alohida konditsioner o'rnatib qo'yilgan. Uy yangi. Uyning narxi 90 000 dolar. Ozgina kelishib berishadi. Ekran ostidagi nomerga telefon qiling va ushbu xonadonni sotib olishingiz mumkin. Demak, keyingi yotoqxona ekranimiz. Bu bolalar xonasi. Alohida bitta krovat qo'yilgan. Uning sifatli mebellar, alyuminiy materiallar qo'yilgan. Bunu sesi sanırsız, düşün kabini. Ünitas, tiyatı, mühendik. Ve yukarıda koşunca, arasında ondan tutuyor. Kafirler, mazaki, şakirde kafirler, tarlanca bir tane çuvalı kılınken. Ve olsa da, adnat dolandı, kaymak rengindeki kafirler. Asosiy eşikten kırdık, bana. Kırganımızı, çap kolda bu zal. Zalımızdan kuhneye bitti kılınken, yani studini var yani. Uyumuzda ikkita balkon bor, bittasi spalniyada, bittasi esa aynan zaldan balkonga chiqishimiz mumkin. Bu yerda mana kuxonaning mebellarini ko'ryapsizlar. Gaz plita, rakvina va mebellar. Ushbu joyda adashmasam kotlovli sistemalar o'rnatib qo'yilgan, kotlovli sistemalar. Barcha qulayliklarga ega bo'lgan uyimiz. O zaman harakat qilaman shu joydan balkonni ko'rsatishga. Oldimizda sharshara, shundoqini yo'l yoqasida Bodomzor terrasada joylashgan 2-chi qavatdagi uyimiz sotuvda. Albatta, videoga like bosing, kommentni o'z fikringizni qoldiring. Ushbu mana shu stol bilan to'g'ridagi televizor olib ketiladi. Qolgan hamma narsa qoladi. Uyning bahosi 90 000 dollar. Ozgina kelishib beradigan joylari bor. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Uy o'zi 80 000 dollardan oshiqroq olingan real narxi, ya'ni hech narsa bo'lmagan. Gaz plita boshqa narsalarni keyin qo'yishgan, xolodilnik, mebellar, pardalar, lyustralar ham o'zlari qo'yishgan. Faqatgina uyning o'zi 80 000 dollardan oshiq narxga sotib olingan. Bu yerda bemalol 10 ming dollardan oshib mebel texnikalarimiz bor. Albatta uyni sotib olsa yutqizmaysizlar. Uyning narxi kundan kun oshib bormoqda. Yaxshi variant qo'ldan chiqarmang. 3 xonali. Toshkentning eng go'zal mahallalaridan, ya'ni Bodomzor terrasa uylardan uylarni sotib olish. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space street flying through the skies and battles happen everywhere. I don't need any hero to save me. I don't know why the kids always crying. I've been thinking about all the captains, but we left in a wasted planet. Can you feel the spark of city light when it's day to night? That's the spark that's from my beating heart. Wouldn't break it so hard. Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space street flying through the skies and battles happen everywhere. I don't need any hero to save me. I don't know why the kids always crying. I've
I've been thinking about all the captures, but we left in a wasted planet. Can you feel the spark of city light when it's day to night? That's the sparkles from my beating heart.